Давай, ey. Olmagan chiqar. Давай. Beshming hayda. Niye aranglar? Yellen. To'g'ridan bor. Qani? Muhim aka. Men yere bo'laman. Ha. Davay olib kel, o'ta ber. Qani qolganlar, ey? Voy, 99lar. Ularmi? Qani bunaqa qilishsiz. Davay bo'ldi, mana tushirdik. Ha, ya. Shahri hammasi katta. Qari olarmaydi kala. Olarmaydi kala. Boshini qilsin. Qari olarmaydi kala. Olarmaydi kala. Olarmaydi kala. Ko'tar bolam. Ko'tar, davray bolam. Voy, o'zi kelayapti. Nima qilasa ko'tar? Qarsaklar. Kim bo'lmaydi? Asta seni. Hadi bunu. Hadi.
Yordam telefon ekansiz, chiqilib yuboradi ekansiz.
xonasini, to'yga kelib oltin aylang ostonasini, o'ynab kelib quvnab keting aziz mehmonlar, eslab yuring to'ylarini, to'yxonasini. Assalomu alaykum, oxiri ro'molga burkanib o'tirgan onajonlar, qosh kamon ko'zi xumor opa-singillar, 2 yoshga qalbi quyoshga, uzoq umr, sihat salomatlik osida hayot, porloq kelajak oilaviy baxt tilayman. Oila degan ostonada qadam qo'ygan ekan, poy devori mustahkam bo'lsin, o'nsin, o'ssin, o'g'illik, qizlik bo'lib, mustaqil O'zbekistonimizning eng faxrli insonlaridan bo'lib yurishini tilakdoshiman. Shu xonadan sohiblariga, mana shu kelin kuyovimizni ammay xolalariga, tog'ay amaklariga ana shunday quvonchli kuningiz, tantanali kuningiz muborak bo'lsin, qutlug' bo'lsin deb qolaman. Aziz mehmonjonlar, mana shu xonadonga to'kin dasturxon atrofida tashrif buyurgan ekansiz. Shu xonadon sohiblariga to'ylaringiz qutlug' bo'lsin deb guldiroz qarsaqlaringizda so'rab qolamiz. Mana bizni to'yimizga Otaxon Isomiddinov san'atkorimiz tashrif buyurganlar. Albatta shu to'yimizni bugun chiroyli, jozibali o'tkazadilar degan umiddamiz. Munisa oy, oftobim ambarim xush keldingiz. Yurtimizni sarvari xush keldingiz. Siz uchun oyiqin mushtoq edik. Jon qizim jononasi xush keldingiz. Saltanat bilan kelib tushding bu davlatxonaga, oq uyingiz tor ekan, oting chaqiz xush keldingiz. Qaynonangiz desalar labbayka deb sachrab turing. Yaxshilar farzandisiz, sizdan yomon so'z chiqmasin. Yuzlari gulg'unchayu shirin zabon xush keldingiz. 4 qiz 7 o'g'il bersin Xudovando jahon, toki dunyo turguncha kelin kuyov bo'lsin omon. Xudojonlarimizga ham alp qomatli kuyovimiz muborak bo'lsin, qutlug' bo'lsin deb qolamiz. Xonadon sohiblariga kelin poshsho muborak bo'lsin deb qolamiz. Munisa oy, ey sanam gulgul yonib, bunchalar ruhshonasan. Barqirodir oyizing, hey mohu tobonimsan. Xush kelib bergil javobim, jonmisan, jononmisan. Allah pora ko'nglim, taxtiga sultonmisan. Munisa oy, qo'shgan yoringiz bilan qo'sha qaring. Mana shu bugun sizga ana shunday shirin yaxshi tilaklarni bildiryapmiz. Shu xonadonga talak yozing. Xizmatkor, pirbardor bo'ling. Baxtli bo'ling, taxtlik bo'ling deb qolamiz. Kelin kuyovlarga o'tirishga ruxsat berib, men navbatni guldiroz qarsaqlaringiz ostiga san'atkorlarga beraman. Marhamat san'atkor. Yana bir bor assalomu alaykum. Mana shu bugun mana shu to'y sababchisi Shohib ukamiz bilan ana kelin poshshalarga to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Qo'sha qarib baxt tilayman. Sizlarni o'zim nomimdan, oilam, mana shu jamoamiz nomidan sizlarga baxt, omad, hamma dunyodagi yaxshilik, ikki dunyo saodatini tilaymiz va keyingi yil Hasan Zuhra, Fatima Zuhralarda o'sha to'ylariga ham kelib Hasan, Fatima Zuhra dunyoga kelsin, iloyim. Quvali juvali bo'lingizlar. Hozirga aytadigan qo'shig'imiz mana shu kuyov ukamiz Shohruxjonni dadalari olamdan o'tgan ekan. Ota haqidagi qo'shiq o'sha kishining talablariga binoan. Marhamat.
Günümüz sahnasida izlari qolgan ekan o'g'lining oq yuzida izlari qolgan ekan yo ko'zgu nigohlari qayt poylab turgan ekan sog'insa otajonim izlayin qayerlarda sog'insa jahon izlayin qayerlarda dasturxon yozilganda ne'matlar to'kiladi termilib o'tiraman yuragim eziladi ko'raydi anavlar ham chokidan so'kiladi sog'insam otajonim izlayin qayerlarda sog'insam nurjahonim izlayin qayerlarda oqsoqol otlarga qush kabi talpinaman ko'rsangar suratlari suv kabi halqinaman yig'layman yashaymanu ammo ko'p sog'inaman sog'insam jahon izlayin
adosi bizga kerakmidi qalbning adosi yoki shum taqdirning shumi jazosi alvido demoqqa aylanmas zamon ikkimiz ayrilik kimning xatosi bizga kerakmidi qalbning adosi yoki shum taqdirning shumi jazosi alvido demoqqa aylanmas zamon muhabbat yonida biz ham bir faqir shuni ham bizlarga ko'p ko'rdi chorasin topmadik axir alvido demoqqa aylanmas zamon muhabbat yonida biz ham bir faqir shuni ham bizlarga ko'p ko'rdi chorasin topmadik axir alvido demoqqa aylanmas zamon nahot qo'rqmayapsiz daryo yosh ko'zdan qayga qochayapmiz kecholmay o'zdan yurak vayron bo'lar bir og'iz so'zdan alvido demoqqa aylanmas zamon nahot qo'rqmayapsiz daryo yosh ko'zdan qayga qochayapmiz kecholmay o'zdan yurak vayron bo'lar bir og'iz so'zdan alvido demoqqa
bilsangiz mehmon bo'lay uyingizga Aziz ko'ylak yarashdi bo'yingizga Xo'p bilsangiz mehmon bo'lay uyingizga Yomon xayol qilib yurmang go'zal janob Maftun bo'lib qolganman kuyingizga Maftun bo'lib qolganman kuyingizga Sizni sevmoqgina emas shuni biling Chin oshiqning o'ziga hamroh qilib qo'ying Kim desa ham sizni desin o'zga emas Bevafoni yuragini tiling Bevafoni yuragini tiling Ishbog'iga kirdim men ham sizni deya Dilli asir etgan suluv qizni deya Ishbog'iga kirdim men ham sizni deya Dilli asir etgan suluv qizni deya Yurakka kirib biz tomonga nazar tashlang Sevgi o'ti yonsa zavla bizni deya Sevgi o'ti yonsa zavla bizni deya Atlas ko'ylak yarashdi bo'yingizga Xo'p bilsangiz mehmon bo'lay uyingizga Yomon xayol qilib yurmang go'zal janob Maftun bo'lib qolganman kuyingizga Maftun bo'lib qolganman kuyingizga Maftun bo'lib qolganman kuyingizga Maftun bo'lib qolganman kuyingizga
bilen varsan Kıyısı sadam dürgünüm Gövher şahmarsan Kıyısı fıtanamsın Lafayı taparsan Kıyısı çamanın zarının eydanayı günarsan Söylememe senin kimisi var yar sen Ona göz buy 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 Ona göz buy buy
avvalambor mana shu davraga yurgan bolajonlarni, mehmonjonlar, ollalaringizga olingizlar. Davramiz chiroyli bo'lsin, jozibali bo'lsin. Bir inson dasturxon yozib mehmon qilyapti. Ishi yo'qlab o'tirib olsin. Xizmatkorlarga marhamat. Mehmonjon qizchalar, davradan chiqingizlar. Chakkadan tomosha qilingizlar. Aziz mehmonjonlar, bolajonlaringizni yonlaringizga olingizlar, iltimos. 2 yosh qalbini qo'shmoq istadik. Chamanda abadiy ko'rmoq istadik. Iqbol oqshomida, bol davrasida siz aziz do'stlarni ko'rmoq istadik deb do'stlarning qarsog'i ostida Shohruxxon bilan 10 yil bir sinfga o'qigan do'stlaridan Ilhomjon, Maratjon, Bahodirjonni qarsog'lar ostida chorlab qolamiz. Dunyoni shodligi yig'ilsa butun, do'stlar diydoridan bo'lolmas ustun. Sizlar ham jam bo'lib bugungi to'yga, davramiz husniga qo'shingiz husn. Qani do'stlar? Qarsoqlaringiz ostiga chorlab qolamiz. Ilhomjon, Bahodir, Maratbek. Do'st bilan obod uying, gar bo'lsa u vayrona ham. Do'st qadam qo'ymas ekan, vayronadir koshona ham. Dilkusho har uy dilovar, dilkusholar bazmiga. Do'st qadam qo'ymas ekan, yig'lagay ostona ham. Shohruxxon, yoningizdagi yoringiz bilan qo'sha qaring. Munisa oyni baxtli qiling. Erni ko'rki yor bilan, tog'ni ko'rki qor bilan deganlaridek. Aziz farzandini xudojonlar sizga baxshida qilishdi. Dunyo turguncha turing. Xizmatkor pirbardor bo'ling. Onajonni, qaynota qaynonani xizmatlarini joy-joyiga qo'yingizlar degan umiddaman. Qani do'stlar? Ilhombek, Maratbek, Bahodirjon, kelingizlar. Qani do'stlaringiz qarsog' ostida. Navbatni qizlarga beramizmi bo'lmasa? Qani qizlar davrani qizdirib bir qarsoq cholingizlar qani? Endi navbatni do'stlar tark etishdi. Hurmat va ehtirom bilan men kelinni yangajonlari Baxtigulga beraman. Marhamat Baxtigul. Biringiz qizimsiz, biringiz singlim. Ko'zimning oq qorasi qizlar. Sizlarsiz dunyoning qizig'i yo'qdir. Har yigit umrining ma'nosi qizlar. Sizlarsiz ochilmas hayot gulzori. Shaxsanam g'aribning dil ohzori. Har ko'ngilning bordir bir gulzori. Sizlar tiriklikning onasi qizlar. Marhamat Bahodirjon. Assalomu alaykum uzoq yaqindan kelgan mehmonlar va mezbonlar. Mana shu o'tirishimizning asl sababchisi Shohruxxon va kelinimiz Munisa-oylarning to'yiga o'tirganmiz. Bu ikkala yoshga, qalbi quyoshga uzoq umr, baxt, saodat tilaymiz. Kelasi yilda nasib bo'lsa sunnat to'ylariga o'tirib egiz farzandlar bersin, shu hamisha shoshib qo'ng Shohruxxon jura. Baxtli bo'ling nima bo'lsa ham. Qani do'stlarning qarsog'i? Rahmat. Qo'llaringiz dard ko'rmasin, boshingiz to'ydan chiqmasin. Endi navbatni Baxtigulga beraman. Marhamat. Rahmat. Oqqush misol parvozlarga shaylangan, ertakdagi malikaga aylangan, sultoniga kelin bo'lib saylangan. Singiljonim, qutlug' bugun to'yingiz, ostonasi tillo bo'lsin uyingiz. Assalomu alaykum. Mana shu to'kin dasturxon atrofida o'tirgan aziz mehmonlar, mezbonlar, opajonlar, opa-singillar, onajonlar. Mana bugun biz bu yerda yig'ilishimizning asosiy sababchilari jiyanim Munisaxon. Bugundan boshlab u kishiga umr yo'ldosh bo'layotgan ukamiz Shohruxxonlarning baxt visol kechasida o'tirar ekanmiz. Men o'zim nomimdan, oila a'zolarimiz nomidan, barcha qavm qarindoshlar nomidan bu ikkala yoshga, qalbi quyoshga baxt tilayman, uzoq umr tilayman. Allohim qachonki Allohim o'zi xohlaganda mana shu ikkala yoshni nikohi osmondan tushar ekan. Mana shu tushgan nikoh abadiy bo'lishini tilayman. Birlariga, mana shu xudolarimizni birlariga bo'lajak o'g'il, birlariga bo'lajak qiz muborak bo'lsin deyman. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Tinch yurtga, tinch zamonlarga mana shunday to'kin dasturxon atrofidagi to'ylar yarashadi. Shu yerdagi barcha qora ko'zlarni shunday yaxshi kunlarga, to'ylarga yetkazishini Allohdan tilab qolaman. Shodlik haqqi,
tabassum haqqi. Sizga tutdim mehrim dastasin, yuzingizdan doim nur balqib, boshingizdan baxt arimasin. Rahmat. Sizga ham katta rahmat. Topganingiz to'ylaringizga buyursin. Mana shu tabrik so'zlarga guldiroz qarsanglaringizni so'rab, men navbatni san'atkorlarga beraman. Tabiat kimga ko'p yo oz beribdi. Kimgadir bir hassa cho'p soz beribdi. Va ajab. Otaxon ukamizga ovoz beribdi deb qarsoqlaringiz ostida san'atkorlarga beraman. Marhamat san'atkorlar. San'atkorlar davrani to'ldirib o'ynagan sinfdosh do'stlarga, kuyovni, Shohruxxonni do'stlariga ham katta rahmat aytib, Abrorjonga alohida rahmat aytamiz. Qani do'stlaringizni qarsog'i. Yo nasib har kimsaga to'yu dasturxon qilish. Osh berib oshifta dil, el dilini osmon qilish.
yo nasib har kimsaga farzand o'g'il bersin falak, farz erur ota-onaga bir boshini ikki qilish. Azizlar, mana bugun Zilayho singlimiz bunyod qilgan farzandlarini, Shohruxxonni bir boshini ikki qilib onalik, otalik vazifasini bajo aylashyapti. Men hozir davraga sizlarning qarsoqlaringiz ostida Zilayho singlimizni chorlab qolaman. Marhamat onajon, davraga keling. Davraga keling. Qaddingni tek tut ayol, alamlaring yut ayol. Toki bir kam dunyoda yoring baxti bo'l ayol. Men o'tindim Xudodan, farzandlaring o'lmasin. Men yalindim Xudodan, ko'zdan yoshing oqmasin deya sizga ana shunday yaxshi tilaklarni bildirib qolamiz. Dunyo turguncha turing. O'tganlarimizni Alloh rahmat qilsin, oxiratlarni obod qilsin. Dadajonlari ko'rmaganini qo'shsha-qo'shshalab siz ko'ring. Kelinlarni, qizlarni, nabiralarni huzurini ko'ring. Mana shu keliningiz Munisoy toyqadamli kelib, sizning sog'lig'ingiz, salomatligingiz, davlatingiz bo'lib, Shohruxxon boshchilik mana shu xonadonga baxtlik, taxtlik o'nib o'sib, ser farzand nevaralarda ardog'iga yuring. Dunyo turguncha turing. Shu onajonimizga guldiroz qarsoqlaringiz qani mehmonjonlar. Huzurini ko'ring. Ayolga baxt bering, saodat bering. Demang yuribdi-ku kulib jilmayib. Ayol kulib turib o'lishi mumkin, dunyoni olishi mumkin jilmayib. Endi siz navbatini Shohruxxonni opajonlari Shohstoyaga bir marhamat. So'z navbati sizga. Shohsta qanisiz? Shohsta keling, tez keling. Davramiz savib qoladi. Tez keling. Marhamat Shohsta, to'ylar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Shu yerda yig'ilgan mehmonlar hamda mezbonlar, mana bugun o'tirishimizning asl sohibalari bo'lmish ukam Shohruxxon, uning umr yo'ldoshlari Munisoylardir. Men bularga baxt, saodat tilayman. Ishqib, onajonimning baxtiga sog'lik, salomat bo'linglar. Shunday onamni dunyolarga alishmayman, bizlar uchun jonini fido qildi. Shunday insonga ta'zimlar aylasangiz, shukrlar qilaman. Kelib boshingiz sajdaga yetguncha ta'zim qiling. Shunday onani qadriga yeting. O'zingizni ota-onangizga hurmatini, izzatini joyida qiling. Ishqib, baxt, saodatli bo'lingizlar ukamlar. Ser farzandli, ser davlatli bo'lingizlar. Shu yerga yig'ilgan barcha mehmonlarga rahmat deyman. Ishqib, sog' va salomat bo'lingizlar. Rahmat siz berganlaringiz uchun. Sizga ham kattadan katta rahmat. Mushtipar ham o'zing, buyuk ham o'zing. Kuyinchak ham o'zing, kuyuk ham o'zing. Olamga tatirlik, suyuk ham o'zing. Payt keldi aytmoqqa gapning xonasi. Ey o'zbek onasi, o'zbek onasi. Sizga ta'zim qilib turibman bavbayt. Sizga baxshidadir eng shohona bayt. Aziz yurtboshimga duolaring ayt. Payt keldi aytmoqqa gapning xonasi. Ey o'zbek onasi, o'zbek onasi. Aziz mehmonjonlar, davraga xudojonlarni taklif qilamiz. Mehmonjonlarni taklif qilamiz. Kelin kuyovlarni, barcha qavm qarindoshlarini taklif qilib, men navbatni san'atkorlarga beraman. Sho'x muzikalar bo'lsin. Hali men bu tomonga o'sha qarasa, huzurini ko'p. Ya o'ynamasmi? Nimaga? Kasal olding. Yo'q. Aziz mehmonjonlar, mana hozir kelin kuyovlar qaynonalariga, onajonlariga yaxshi niyatlar bilan guldasta taqdim etishadi. San'atkorlar kelishsa agar siz hayot emas bilsangiz, izingizdan gullar bilan yursangiz, olam yarashadi bir bor qilsangiz, latofat sohibi go'zal ayollar. Katta oilada ona bekasiz, ro'zg'or deya ko'pta tashvish chekasiz. Hozir qalb muhabbat
fazilatga ega so'z shoirlar she'rida g'azal ayollar. Biringiz olima, biringiz dehqon, biringiz taniqli tadbirkor inson. Xullas har jabhada o'z o'rningiz bor. El aro xizmati, azal ayollar, go'zallik sohibi, dilbar ayollar. Iltijo qilaman, doim sog' bo'ling. Olam yaratgan shamchiroq bo'ling. Men bog'bon, siz esa go'zal bog' bo'ling. El aro xizmati, azal ayollar, go'zallik sohibi, dilbar ayollar. Hurmatli san'atkorlar, bo'ylarga qo'shiqni qo'yib turingizlar. Keling kuyovlar, guldastalarni olib kelingizlar. Qani onajonimiz, keling bu yoqqa. Bega keling, bega. Zilayho singil, bega keling. Siz bormaysiz, ular keladi. Qoidasi shunday. Ayshga turamiz, egal kulamiz. Xudojon, qani Xudojon? Mavga qaraysiz-a, anamda. O'sha yerda. Menga tosh otganga jonim otgan tarchiksan bolalar. Şükürler çakmancı. Şam bu. Hey. Hadi güldürüp qarsoqlaringiz.